Assalomu alaykum, hurmatli Tarakan kalamush sichqon dori ishqibozlari. Mana bitta klientimizga kalamush dori, sichqon dori beryapmiz. Ham kalamush, ham sichqonga ta'sir qiladi. Zakaz berdilar, Chilonzorga chiqazyapmiz. Do'mmirobodga. Zakaz bersanglar bo'ladi. Ishonchli, o'ldiradi, yesa yarmi murabboli, yarmi kapsulali bo'ladi. Mana bunaqa bo'ladi. Ochib ko'rsataman sizlarga. Mana, hurmatli подписчик lar, yarmi jeli, yarmi kapsula bo'ladi. Yesa o'ladi. Bemalol. Faqat kuchuk bilan mushukdan ehtiyot bo'lish kerak. Kuchuk bilan mushukni ham o'ldirib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun faqat kalamush, sichqonga ta'sir qiladi bular. Zakaz beringlar, nomerlarimiz 99 bilan 926 39 37. Rossiya mahsuloti, O'zbekiston emas. Mana 46 emblemalari ham bor. Zo'r chiqqan. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. Mana usti mana shunaqa bo'ladi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.